istemem. Yok, gitmeysen. Bu ses kimdi? Oye, oye. Hay, tohta. Tohta, ayakka. Ne yapayım, kuda? Ya, abi, ağırlaşma. Bir koğal. Kızım sıkma, gel ona döngem üstü. Bolasın, teşek gitmedi ki, ağırman yok. Koy var, bir şeyini koy var. Bir şeyini koy var, kalın, oye. Sen ağırlaşma, işini yap. Hop, hop. Oy, var ya, kuda. Ya, uzun koy var. Ha, berekenle. Çelikken yavaştan bu kadar sana dedi. Kuvur! Biş getirdi tekizmeyin. Hop mu? Bunu taş kendi menemen degen. Ustalarına vay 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 vay. Kuvurduk. Bunca kattık etmişsiniz. Bir şey de kuvurduk sarpalarıyız. Vay almışağıdan koyan latta putalarından naptalayı hidgeledi. Hay var! Kama. Hoy var! Biri dedim. Hay! Hak kayıp durmasa karış var. Karış! E bozduk Leyla! Vay! Söyle bolam, oy uygat var işte, ben bile bolam ya. Kana, anası gibi oraya kasınca. Kim bolam? İhtiyat bolam, ihtiyat bolam. Bola, otan iki boladı. Bildiniz mi? Otan iki. Hani kurasıyla, 16 yaşı güvenlendirip koymasan mı? He, Tacıhan atımı başka koyamam. Güvenlendirin ya, güvenlendirin ya. Lekin bola orası bilen boladı. Şöyle bolam. Ha, karanga. Bu nima qilganing? Bol, bol. Bol, olib ket. Bola qoch, sen-chi? Menga qara. Bu ses-chi? Hoy, qani chiqing, chiqing. Nima qilyapsiz, quda? Hoy, chiqing, chiqing. Hoy, qizim. Buni bola ehtiyot qil. Yig'lama, qizim. Sog' qornimga sig'gan keng hovlimga sig'maysanmi? Qizim joraka. Eringni tinch qo'y. Unga ham oson emas. Beshigimni chirigan dedi-ya. Vay yüreğim, vay yüreğim, vay yüreğim, vay yüreğim, vay yüreğim, vay yüreğim. Nima bo'ldi? O'l bo'ldi, go'r bo'ldi. Ana ularim meni odoy tamam qildi. Bildingmi? Vay yüreğim, vay, vay. Oye. Ha. Yüreği chap tomonda bo'ladi-yu. Meni hamma yoqda. Vay, vay oyog'im. Oyog'im qola. Oyog'im ush qoldi. Voy oyog'im. Voy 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 voy. Yaxshi. Voy. O'zi. Voy yaxshilab qola. Nimaga xotinimni haydab bordingiz? Hey, tuppa tuzi yuruvdi. Sen gul yoki ko'rmisan? Ha? Yo'q ko'rmisan? Ha bitta ish buysa 2 soatdan keyin bajarib kelsa. Bitta ovqat qilishni bilmasa, yig'lashdan boshqa ish yo'q. Bildingmi? Sen bo'lsa, oy, oy yuragim. Voy yaxshilab qola. Oh, yaşlab, yaşlab bolam. Ha, ona. Ha, ona gine o'rgilsin. Ey, sizni rozi qila olmadim. Roziman bolam, roziman, roziman. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil degan gapni unutib qo'ydim ona. Yo'q, mendan ming roziman. To'g'ri qildingiz o'zi, haydab yuborib. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Yaşlab. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Roziman. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Roziman. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. O'zir bas bolam, roziman dedim-ku. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Roziman dedim-ku. Jonim, mehribonim. Roziman. Ona borki olam munavvar. Voy roziman. Jannat onalar oyoq ostida. Roziman. Ona faqat bolagilar emas. O'zingni ham o'zingni bas. Jon bolam, o'zingni bas. O'zingni bas. Ha, ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Ona joning rozi qil, validangni rozi qil. Ona jonim rozi bo'ling. Rozi. Nega tepasiz? Mayli, ona rozi bo'ling. Razı bali, razı bali, razı bali. Ana canı razı kıl, validenini razı kıl. Mikrobanım, ana canı. Hücumge! Ay, koçların, tekmelerin. Onem getirin balerin. O münevver. Yıkan, bana, bana. Alo, Mahmut Sadatov'na. Ah, yo, Sadat Mahmudovna. Tez chaqiring, tez. Ha, opasi men, opasi. Singlisi, nima farqi bor, tez kelsin. Oching, eshikni oching. Bu meni singlisi sindirib. Tez keling, meni tanimayapti.
tanımayaptı hiç kimi. Hiç kimi tanımayaptı. Bopta tez geleyim. Çıkın. Kendine sokmayayım ben. Çıkın diye ben sizge çıkın. Rozman bolam. Razı kılaman. Rozman. Ben kulüp geçsin. Opa. Ha? Ne mi oldu? Depresiya. Depresiya boşlangan. Bola gene boşala. Boşala cinni kıp gitti. İlahi ilahi anda. Hoşum canı şükür ki solgen bu şebatmakların cezasını bir sağım ya Allah. Taci uçur. Bana uçurdum. Opa. Ha. Şimdi ne kılamız? Ha? Davalaş gerek. Op getemez. Opa. Levey. Odamla işse ne mi diyeyim ben? Seni kimliğini hiç kim bilmeydi bu öyleysen mi? Kaçan karama... Kolinde cencel, topala. Gelin adasından doddiysen. He, doddi... Doddiyim ben de. İşimi kıma gene giyin. Teşem gitti işini kılıp. Kutar ile, op gitemiz. Bola kol ile. Oy, ihtiyat kıl ile, bolam. Ay! Uyurun, bas. Durun, durun. Oy, siz oyunu nasıl kıyamısınız? Kıyamısınız? Yürü kalın, yürü, yürü. Siz çi? Uçurum. Bormayım ama. Sen uyuda kalırsan. Hop, yürü kalın. Uzun karıyım ben. Uzun karıyız. Oy, oy, kudayım. İndi ne baklamaz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga shaxmat olib keldingizmi? Voy, shaxmatmi? Olib keldim, jon bolam. O'zim o'rgilay. Hozir. Xo'p. Mana, shunaqami? Ha. Ha, professor. Mana, donalari ham bor. Bo'ladimi? Bo'ladi. Mana bo'lmasa, olib qo'y bolam. Mana pul, rahmat. Oyinga salom aytgin, xo'p? Xo'p. Assalomu alaykum. Ha, bolam, yaxshimisan? Sekin ro'y yugur, ehtiyot bo'l. Yaxshimisiz? Voy, opa, keling. Yaxshimisiz? Har xilman. Bolalaring yaxshimi? Rahmat, o'tiring. Endichlik xotirjam sog'lik. Amin. Ey, qara. Ha? Ana uni hayda bordim. Voy, nega haydaysiz, opa? Gap ko'p. Chaqayotganim yo'q, qo'limga oldim. Shunga shuncha. Yo'q, chaqing, chaqing, opa. Ana uni hayda bordim. O'lgunday ishaldi. Voy, unaqa demang. Yaxshi yursang, yig'lagan. Joningga mashin dotaydi. Beyxara, sen shaharga tez-tez borib turasan-a? Shu desang, shahardan menga... Ha? Gapiring. Shu shahardan menga o'zing bilasan-u. Voy, opa. Kendi. Bantle. Hale. Can hale iltima. Yodum en hale iltima. Hop deyin daha. İşin cöyde ama. Oldingi safar qutqarganim yetadi sana. Tekshirib qolishsa nima degan odam bo'laman? Oyimni qanaqaliklarini siz yaxshi bilasiz, xola. A qo'yib bersa bugun kelin qidiranlar. Bir hafta, atigi bir haftagina. Bir hafta ushlab turing, iltimos, xola. Bir haftagina. A Munisani, Jiyaningizni qanaqa yaxshi ko'rishini bilasiz, xola. Bilaman. Oyingni qanaqaligini ham juda yaxshi bilaman. Lekin sen ham bu yerni qanaqaligini yaxshi bilasan, a? Ha, bilaman, bilaman. Hammasini bilaman. Lekin xola, to'g'risini aytaymi? Mengacha endi baribir. Men sizga ishonyapman, xola. Ha, siz bu yerda katta odam bo'lsangiz, aytganingiz aytgan, deganingiz degan. Ha, bo'lim boshlig'isiz, xola. Har holda. Hop. Hop. Hop dedim-a. Rostdanmi? Ha, xola jonim. O'zimmi, xola jonim. Rahmat sizga. Ko'nishingizni bilardim. Rahmat. Kattakon rahmat. Ab chiqib ketinglar. Assalomu alaykum. Abdusamad? Ha, tinchlikmi? Tezroq kiringlar. Bu Abdusamad.
Ab çıkıp getiyle kolunu bağlam. Ab getiyle, ab getiyle, ab getiyle, ab getiyle. Ab getiyle. Diş değil mi? Koy var ya. He sekirra. Dişlerse kımadın mı? Onu şıpalata gel. Şizi pırınıya. Ho böyle de. Yaşayam kırıp bana. Vay karayın ki neyi? Bana uzun giyem kuduş ne kasına gelme. Bekle çıkayım. Ceyir açtı lakin. Katta mı? Yok yok yok. Hazır kureyçi. Yok yaştırdı. Bana mende fakat keltesi karayın lazım yiyem var. Kudu şundan. Soruşturup kureyin sıfatını. Şuna kadayın. Bunun ne çıpıl ozu? Ha keliş valemiz. Laf bulayı keliş. Keliş valemiz mi? Kelin kerek degin. Ha ha. Ha şaharlı kelin kerek ki neyi. Vay ki neyi bu sizge soğuk ha. Ha, siz cevap ki kendim. İkilemiz bırakıl bu kini yüremize. Ne mi dediniz? Yendi kineyi, uzidan kadar yapıyor. Şu kışlada, apamge hiç kim kızını vermeydi de. Onu üstüge, Haşim canını iskettip, keselhanede yatıptı. Ümitleri sizden kineyi. Zıknalegi kamaptı da haliyem ha? Yendi. Menem yenge gelin bu çükenimde menge hem kum verme gendi. Vay. Uşanı dasteden şu yaklarga kaçıp gelip, kop gitkenmiz. Yoza apayınge unça mınça adam bas gel almaydı. Ulu boy kelini yemlemeyi ütedi gellerden. Anakonda. Anakonda? Hı? Bu ne degene? Vay şunu yem bilmeysen mi? Gap yok degene. Hayende bu nakka şakarçıya gepler izge çünmesem ayıp kılmayın da ki neyi? Bilmeslerde. Yende o'zimga qolsa opamni adabini boplab bergan bo'lardim kineyi. Munisa oyda kelini deya. Sizgina bolasi bilan haydab yubordilar. Endi bu yog'ini shu qani yur, ketdik. Qayoqqa? Yuraver. Meni ko'z ostiga olib qo'yganim bor. Voy! Rostini? Opangga o'sha bas keladi. Yo'g'i. Vay kine rahmat. Lekin mana sizga juda ham yarashdi. Rosa yarashdi. Hop, tilib qo'y. Ha, hop. Qani ketdik. Yuraqa. Hop. Aldim ketish. Ketdik kine. Vay, juda xursand bo'ldingiz. Bitta evi bor. Vay, qanaqa ekan kine? Odam emas. A? Yer. Odam emas. Kelaver Xolida. Kelaver. Hozir topamiz. Shitta ishlaydi u. Ana kelyapti. Malomat yaxshimisan? Xizmat mujoz. Assalomu alaykum. Sizga kim kerak? Senga kelavdik-da. Qabulxonaga boring. A? 10-chi palatadagi bemorning ahvoli yaxshi. Ichkariga kiring. Qaysi biri ekan bu? Sizni bosh vrach chaqiryapti. Vay, vay mana yana ikkitasi. Ana, keling. Shumi do'zi? Shu edi. E mana, maloma. Vay. Yaxshimisiz? Qabulxonaga. A? Xizmat mujoz. Ha, bu yerda ekan. Ha. Yaxshimisan qizim? Xizmat mujoz. E? Ana. 16-chi palataga rentgen apparati yop chiqing. Tushunmadim. E ha, ha mana. Voy. Malomat. Malomat. E ha? Kineyi. Hey, xizmat mujoz. Sen menga kattangni ko'rsatib var. Bosh vrach 2-chi qavatda. Ha? Bosh vrach 2-chi qavatda. Tepadami? Tepada. Tepada ekan. Yur. Ketdik, chiqamiz. Kelaver. Xizmat mujoz. Kattang qani?
Bosh vrach ikkinchi qavatda. Tepadami? Tepada. Shahardan chiqadimi? Hop. Kelaver. Shu yashaymikin? Yo'q. Bo'lmas. Bo'lmasmi? Bu bir kekan. E mana, yur valide. Shumi? Kelaver. Malomat, yaxshimisan qizim? Xizmat mijoz. Meni tanimadingmi? Xizmat mijoz. Voy. Ha, ana qara. Voy, ana qara. Figurang hali ham o'sha. Lekin baribir sovuqroqsan-da. Biz pulli xizmat ko'rsatamiz. To'lov taloningizni ko'rsating. Pul o'lsin, pul o'lsin. Ana qara. Pulu ko'paysa odam birovni tanimay qoladi, shunaqa. Hoy, yaxshilab esla, sen bilan biz bir kvartirada. Hoy, meni uyimda yashagansan-u? Bezarar flyurografiya xizmatingizda. Hey, bu kinaga, u sizni tanimayapti. Hozir taniydi. Hey, menga qara. Rostdan tanimadingmi? Ha, aytganday, haligi. Ana o'zing yasab olgan ering qani? Buzib tashladim. Voy, nega? Xiyonat qildi. Voy, yaramas. Hammayli, uni qo'y. Men seni oldinga ish bilan keldim, qizim. Meni bitta qarindoshim bor, yoshi 50 da. Hamma narsasi yaxshi. Yetarli. Faqat shu kelini bilan urushgan. Haydab yuborganini ayting. Ha. Kelinini haydab yuboribdi. Bundan o'g'lini tomi ketib jinnixonada yotganmish. O'shanga sen oldinga kelodik qizim. Qarindoshingizni erga bering. Nima? uyate. Shu gapni gapirganingni qara, naqd eri go'rida tikka turadi, ya? O'zingiz ham erga teging. Voy, nima deding? Sharmanda. Kapkatta odamga shunaqa degan. Olmana uningni. Uyalmaysanmi? Nega ersiragan xotindek tajanglashyapsiz? Gapirma, ye. Men seni odamga o'xshab yordam berarsan. Voy, nega o'zingiz bossang, kerak emas. Bir chunki sen kesi odammassan, men seni sevmayman. Xohlagan paytim uchun qo'shimni ko'r. To'xtang. Odamga o'xshab deyapsizmi? Ha? O'tiring. Ja, nozi joydan tutish shekilli. Maqsadga o'ting. Qanda bu axir odamga o'xshab yordam berasanmi deb kelavdim, qizim. Sizga yordam bersam odam bo'lamanmi? Voy. Meni gapim gap. Nima qilishim kerak? Aytayman. Ayting. Kelin bo'lasan. Bo'ptimi? Bolladan bormi? Bolladan. O'ylanmaganman, nima edi? Mana buni chiroyligini qarang, mana buni. Mana bu ishtonlarni qarang. Qarang, chiroyligini qarang. Yoqdimi? Mana bu paypoqlarni ham bir ko'ring, oling. Jenla bordir. Ha, yana mana bu pistoletni ko'ring. Mana bu yerni bossangiz suv chiqadi. Mana bunda. Bunaqa narsa olmayman-e. Mana bu kelinchakning oiladagi vazifalari to'g'risida kitob. Buni o'qib chiqqin, o'rganib chiqqin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Ha, malomatxon. Uni o'qisangiz hayotda qoqilmaysiz. Ha, shuni ayt. Ha, mana bu bola ham gapimga kirsa bo'lardi. Voy bola. Bola, gapiravering, uchta quloqim ham sizda-yu. Gapiring, bola. Senga gap kor qilmaydi shekilli o'zi. Gapirmaganim bo'lsin. Telefon. Ha? Sog'a. Telefon. Ha? Quloqqa nimadir kirdimi? Uzr. Telefon. Ey, namuncha anqayasan? O, yo'lingga qara. Voy. Ha? Tinchlikmi? Bilmayman. Nega to'xtading, bola? Nima bo'ldi? Benzini tugagandir. Ha? Voy. Uf.
qolib ketmasak edi. Yo'q, e. Suring-chi, kinay, e. Hozir. Nima bo'ldi? E, balo bo'ldi. Sizni hasratlarda işte mana mashinam tutab ketdi. Yurmaydimi endi? Ay, yuradi, tuzataman-u. Yaxshi. Sen nimaga tushding? Keling, yaxshi qiz. Ha? Anqaymay tuzat mashinangni. Tuzatyapman-u. Tuzat. Chiroyli. Chiroyli. Men mana shu qishloqda tug'ilib o'sganman. Hay! Ukam, tezroq tuzating. Kech qolyapman. Do'konni ochishim kerak. Opa. Ha. Ana qiz kim? U qiz bilan. Umuman ishingiz bo'lmasin. Borib mashinangizni tuzating. Tushunarlimi? Xo'p. Opa, meni qarang. Voy, yana nima? Sigir sotasiz, bitta sigir tsam bering iltimos. Qarang-a, sigaretdan tashqari hamma narsa sotaman. Allergiyam bor. Bo'ling, tezroq tuzating mashinangizni. Tuzatyapman-u, tuzatmasam nima qilayman boshqa? Mening ona yurtim. Ona yurt. Bu nima degani? Sen buni tushunmaysan. Tezroq bo'lmaysiz menda uka. Bo'ling, kech qolyapman-u. Ey! Sigaretam yo'qmi? Ketdikmi? Qayoqqa ketasiz, mashina yurmaydi. Voy. Nega yurmaydi? Buzuq mashina. Do'konizga ham bora olmaysiz bugun. Voy, bu nima deganingiz? Buzuq mashinani nega haydaysiz? Ha? Hali ham odam bo'lmadimi buning? Buzildi, bo'lmaydi. Mashina ham o'zingga o'xshagan ekan-u. Malomat. Ita. Iya, xola tushmadi. Itargan bilan yurmaydi bu. Voy, kenaya. Ita. Ey, xola. Qiz bolaga mashina itartiradim. Voy! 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 Bola! Yo'lga qarang! Hazillashyapsiz. Choring orqani. Ya, bitta sumkam. Yasha qizim. Barakalla. Hey bolam, beriki. Bolam. Hey bolam. Hey. Bu pulni ol. Shatakka oldirsang qosh qoraymay shaharga yetib olasan. Ma. Ya bir yak kara pulingni sanab ol.
چکک کنی اوسنه ها چکک کنی اوسنه ها کلنم گوشم اولمه اول اوت اینگه که اوازینی اشتمه اوی باشم درز یارم که بای نمه خب اترپ سیز وای تری وردیزدن مهمانلر کلده قناقه مهمان شخردن کلنه دو دستن آب کلدم دروه کنیم نه کوز استیگ آب کوی گنه باری کرد. برای این تیس بول کالی. هی، تابش کنم آبی. ایت گاه دودم. تیز را بوس اینچه. منه. کردنش میشه. منو بامار کریم از. آب داشی خا. خوب. کلی، کلی. من یک کاری. بول یرو کالی. وای السلام علیکم کنی جان. یاشم سس. یاشم سس. تزیم سس. یه سلام آم سس. سلام بیار. خوبی شی. خوبی شی. وای. خوبی شی. برکت. برکت لکسام. یهش. اوزیز یاشم سیز؟ ها رحمت سانلاریز یاشم ها؟ خدا آگشکر اما کم یاشم بلا؟ وای اما کی زود کت کلارو یه سیزم خوزم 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 یری کانه آه ایچکر گه باشه ایگه ایچکر گه کانه باشه یاشکر دیزم اوزیز یاشم سیز تنجانی سامه یولده فینال می کلی رمش کلی کلی نوب کرمیز ماشینه چرچه خوما دیره وای کلی ها کلی نوب کرمیز لام ای وای حاضر های مقترب سن یور بولده یور کانه Aldım geçiş. İsmini ne mi dediyiz? Malamat Khan. Vay, Malamat Khan. Ne mi başka isim kurup koyarken mi? Rahmetli koşunum cüde yakşı insanıdır. Bana şu kızı tuğulganıdan kiyin malamatları anca erigenekken. Vay, doğru. Karengi. Hay kızım, oturayım. Oturmaydı. Ne ki? O beçara yetim. Vay şorli. Kim gözetseyiz, o şenge tege uğramandım söz vergen. Şorli. Dürüst, dürüst. Hay kızım, çıkayım, oturayım. Ayo, o oturmaydı. O smirine türü borgengen. Vay. Kelinlik, bu harbi kızı. Hoş, nima dediniz? Taci Khan. Tuppa to'g'ri. Barakalla, barakalla. Ha sizga o'xshab mumkinlab qolgandan keyin o'tiraveradi bemalol. Nega? Nima? Nima? Malomatxon, bitta choy damlabga qizim. Voy, gaz pastlab ketgan. Bir soatda. Voy. Qaynaydi. Pastlab ketganmi? Çay Celsius şkalası boyunca 100 gradusta kaynadı. Qanday kaynadı? 1600 gradus ısıqlık tasiri da kaynadı. Aytmadın mı? Çaydan kuy kızım. Vay, bir pasta kaynadı ya. Vay, şahar ile biram farosatli bo'lishadi. Vay, opa, chaqqonligini qarang. Rozi bo'ling. Temirni qizig'ida bosganingiz ma'qul. Qo'llaringizni qarang, qavarib ketibdi. Qavaradi-da. Hamma ishni o'zim bajarganimdan keyin. Meni o'ylamasdan hamma ishni yelkamga tashlab ketdi-yu. Iloyi ilovanda menga o'xshab qiynalib odoy tomon bo'lsin. Qarindosh urug'lari bilan birga. Allohu akbar. Opa, o'zingiz haydab, yana o'zingiz qarg'aysiz-a? Sen aralashma. Nasıl hangi karayla? Yapmaz. Tojixon, cinsi ayol, kaynona, yoshi 50 boyu 1 metr 70 cm. Ushbu obyekt 40 yildan beri og'ir jismoniy mehnat qilgan. Organizm inqirozga yuz tutgan. Bo'g'inlarida tuz cho'kindilari mavjud. Chap buyragi pastga osilgan. Qorni tez ochib, ko'p dam bo'ladi. Beva, atrofdagilarga nisbatan o'ta agressiv. Baqiradi,
qarg'aydi, yig'laydi. Bevaqt ovqatlanishi tufayli o't qopchasi safrodan dimlanib, tunlari uyqusizlikdan qiynaladi. Rashkchi va juda ziqna. Oiladagi mojarolar ushbu faktlarga asoslangan. Bunichi shaharda otasidan qolgan 4 xonali kvartirasimi? Ma'qul. Ma'qul. Ha. Opa, Hoshimjon tuzalib chiqquncha kelinizni qo'lga o'rgatib olasiz. Nima dedingiz? Roziman. Shaharda shunday kelinimiz bor ekan u. Men bo'lsam qishloqni changini yutib yurgan ekanman-da. Rahmat sizga oyijon. Dunyo turguncha turing, iloyim. Durust. Ha. Shaharda rostdan ham 4 xonali uyi bormi? Ha, bor. 4 xonali. O'zim ko'rdim, opa. Barak kameram ham bor. Ana. Kamerasi ham bor ekan. Ha, bor, opa. Roziman. Barakalla. Qani bo'lmasa endi biz turaylik, ha? Qani ilohim, mana shu xonadondagilarning hammasi ilohi murodi maqsadiga yetishsin. Yoshlarimiz qo'shaqarib o'zlaridan ko'payishsin. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. O'tirsangiz bo'lar edi. Rahmat. Hali ko'p kelaman. Yaxshilikda ko'rishaylik. 2 yosh bo'lsin. Rahmat sizga. Malomatxon? Ha. Biz ketamiz, siz qolasiz. Malomat. Yaxshi qizim. Siz qolasiz. Bereka. Bo'pti mayli. Hamma ishlar men aytgandek bo'lsin. Ishlar? O'shanda odam bo'lamanmi? Avval topshiriqni bajar. Xo'p. Xo'pmi? Ovqat soldim bolalarga. Yaxshi qolinglar. Ishni olib kelarsan, xoli. Bo'pti. Kiramizmi? Xo'p. Yura qoling. Qaynona operatsiyasiga bag'ishlangan 3 bosqichli qishloqlik kelin dasturi ishlab chiqildi. Sistema yuvosh kelin bosqichini boshlaydi. Oyijon. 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 Ketishdi ya. Bu kim, oyijon? Xudo xolisi ering bo'ladi. Er? Ha. Er, bir xotinga uylanish huquqiga ega, odamsimonlar sinfiga kiruvchi erkak jonzotning bir turi. Ichsa ayniydi, jahli chiqsa qaynaydi, ayol makriga aldanuvchan, qo'lga tez o'rganuvchan, yotsa uxlaydigan, tursa yuradigan, uydan 7 qadam nariga chiqqanda o'zi uchun javob bermaydigan subyekt. Xotin unga so'zsiz itoat etishi, xo'jayin, begim, dadasi deb chaqirilishi maqsadga muvofiq. Begim. Oo. Begim. Oo, zatay. Oting nima edi? Arosatmi, kasofatmi? Malomat. Ha, menga baribir. Endi uyda qoldim. O'g'lim meniki bo'ladi deb o'ylayotgan bo'lsang, xato qilasan, tushundingmi? Meni sinovlarimdan o'tsang, xizmatlarimni qilsang, ana o'shanda o'g'lim sen bilan yashaydi. Tushundingmi? Bo'lmasa u 4 xonali kvartiringa ham kapeyka. Menga nima xizmat, oyijon? Xizmat emas, mehnat bor bu yerda. Mehnat. Bir oy qishloqda yashasang-chi? Ey, qo'ling qavarib, tirnoqlaring tomtoq bo'lib, ketingdan tutun chiqib ketadi, tushundingmi? Men tutamayman. Buni hali ko'ramiz. Qani tez otlan ketdik. Qayoqqa? Eringni ko'rgani. Bo'laqa. Ure. Eringni oldiga borgandan keyin o'zingni sal og'irroq tutgin, xo'pmi? Xo'p, oyijon. Asal bolam o'zimmi, shirin bolam. Voy, qurib ketsa. Ehtiyot bo'lib yur. Assalomu alaykum, oyijon. Tosh ko'chada hazir bo'ling, xo'pmi? Bizning ko'chalar shunaqa tosh. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, o'g'limni ko'rgan kelinim bilan kasalxonaga ketdik. Ketdik. Yuring bolam, ehtiyot bo'ling. Voy, voy. Voy!
Küçüğünü böyle koysa bu mıydı mı? Ha kendini kafalı gidi gü. Ha çekeceğin olsun sana. Akillemiyor ulan. Şehirden kelin alıp geldim. Tacı, niyetinden kayıtmadı mı? Kayıtı bopman. Haşım canını kursayı buladı mı? Buladı. Fakat ahır geçe tüzelgeni yok. Çakırın, çakırın. Samsa yiyiniz mi? Çakırın. Gece barıp topalmadım. Yine barsam için barın. Yür, yür, yür. Siltem benim aklıyasız. Koy varayım kolumu. Koy varayım. Başım canım oğlum. Yaşı mısın? Assalamu aleyküm. Oye. Soruların yaşı mı? Yaş geldiniz mi? Ha? Hatinçliği mi? Kursan kornas. Munis geldi mi? Ha yoo. Oğlum. Ha? Sen üstünden bir iş koyduk. Kanak iş? Şehirden kelin alıp geldim. Kelin? Ana. Selam. Salom. Xo'sh, yoqdimi? Oy, meni xotinim bo'lsa, uning ustiga bolam bor. Ularni unut. Mana shu meni sinovimdan o'tsa, shuni xotin qilasan. Qalay? Somsa yeysizmi, begim? A? Somsa yeysizmi deyman? Somsa. Begim. Munis? Men malomatman. He, Munisanku? Yo'q. Hoy, Munis emas bu. Munis, hazillashma. Men Munis emasman. Men malomatman. Munis. Munis. Voy, Munis. Hoy. Munis emas bu. Ona canın razı kıl, valideğin razı kıl. Ona canın razı. Vay! Aydım ki ahir geçe tüzelgeni yok. Hamasın ki aydım o şu hatını. Hatını akıldan hazırdı oğlum mu? Opa. Hey. Erin kolunda kutarı yürüdüğün hatın var mı bu dünyada? Vay vay. O ne? Malumatman. Anchadan beri ko'rinmaysiz. Qizimni ko'rgani borgandim. Bir nevaralarimni ko'ray dedim. Ha, katta bo'lsalar yaxshimi? Ha, yaxshi. To'palishdimi? Katta bo'lishyapti. O'zingiz qalaysizlar? Uyda tinchmi? Yuribmiz. Uy ishlari bilan. Voy, qaranglar. Tojixona pani yangi keldi shu ekan. Supur sudir bilar ekan, shaharli bo'lsa ham. Muyi sho'rlikka qiyin bo'lar ekan. Ha, nimasini aytasiz? İşte kemper ağaç pişirer, çıpır çıpır. Yani... Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Kurban eke? Kurban eke? Dadası yok. Hazır. Kanı uyge kireyim. Yüreğe haram olgur. Keteyim ben onası keteyim ben. Görmüyorum sen bunu yine. Nima bor yo'qda sizga? Shing oldimga. Kelaman umalar. Kelaydi menga bering ona jonisi. Jonidan. Marhamat oyijon. Vay! Ha kaynabı atıyo? Hazır, oyijon. Vay da o bakıldı mı? Estağfurullah. Evet de şuna kadar gelin bu sağ. Bu bir adı duralı. Bir parasat. Merhamet, oyijon. Vay! Mizlar yotibdi-yu. Hozir oyijon. Voy tavba qildi be. Astagfirullah, yo tavba. Shunaqasi ham bo'ladimi?
Marhamat oyijon. Voy xudoyim. İlu. Hozir oyijon. Qo'y bo'ldi-qa. Ovqatni ham bobladi. Tavba qildim. Erim qachon keladi oyijon? Ur. Sizni urib bo'ladimi? Sizni urganni xudo uradi oyijon. Voy o'lib qolay dedim, choydan quy. Hozir. Kundoshinga o'xshab pismaymay o'l. Nima ersirab qoldingmi? Yo'q, oyi. Kundoshing ham shom bo'lmasdan eri bilan ichkariga kirib ketib, kechasi bilan xabar olmasdi. Hoy ona ey, yaxshi yotibsizmi ey? Yo'y, yo'y, yo'y. Tavba. Men unaqa emasman, oyijon. Ko'ramiz. Qanday yotibsiz, oyijon? Nima gap? Tinchlikmi? Sizdan hol ahvol so'ragani keluvdim. Men yaxshiman. Sizga hech narsa kerakmasmi? Yo'q, yo'q, kerak emas. Kirib yot axir. Bor. Xo'p, oyijon. Voy. Yangi joyda uxlamayapti shekilli. Xudoyim, bismillahirrohmanirrohim. Voy, nima deysan, kasofat? Yaxshi yotibsizmi, oyijon? Voy, tinch qo'y meni. Bor, yo'qol. Sizdan yana ahvol so'ragani keluvdim. Ha, men yaxshiman, yo'qol. Qanday yotibsiz, oyijon? Qanday yotibsiz, oyijon? Yaxshi yotaman, yaxshi yotaman. Bor, yo'qol. Xo'p bo'ladi. Tavba qildim. Voy voy, ey xudoyim, ey xudoyim, ey tavba qildim. Shu odam ham qanaqa odam ekan. Uf. Qanday yotibsiz, oyijon? Ishilib, to'lg'ani yotaman. Nimaga har soatda mendan xabar olasada? Hech juvon o'lgan, yo'qol. Xo'p bo'ladi, oyijon. Ha, mendan nima istaysan, yuritgur. Qanday yotibsiz, oyijon? Voy, aylan bosh qo'yga o'xshab buncha atrofimda aylanding, ha? Sizga nima kerak, oyijon? Hech narsa kerak emas. 5 minut uxlab olay. Yaxshi yotib turing, oyijon. Xayrli tong, oyijon. Yaxshi yotib turdingizmi? Xonimdan xabar olaverib, xonaveron qilding-ku, yeritgur. Nima ish qilay? Shuni ham mendan so'rab o'tirasam, uylari shamolladi. Hayvonlarga xashay tasha. Hamma yoni yalagudek supurib sidirib tozala. Bitta ham kir kiyim qolmasin. Hammasini yuv. Nonushta qilasizmi? Abedgacha vushim menga tegma. Xo'p bo'ladi, oyijon. Abedgacha vushim tegmayman. Thank you.
Oyjon, turing. Nonushta tayyor. U nima qiling, shayton? Nimaga meni yechintirding? O'zingiz aytdingiz-ku, uyda bor kirlarni yuv deb. Yuvdim. Bironta bir nomahram ko'rib qolsa, sharmanda bo'laman-ku. Bor, sandiqdagi kiyimlarimni olib chiq. Ularni ham yuvdim. Endi men nima kiyaman? Bilmadim. Hay! Juda ham yarashib toyjon. Turing, nonushta qilamiz. Yo'q. Nima bu? Bu o'zbek milliy taomlari. Qozon kabob, osh, norin, chuchvara, dimlama, mastava, moshxurda, moshkichira, shovla. Esizgina, 2 oylik oziq-ovqatim. Tejasa 3 oyga ham yetardi. Olma terdim, qovun soydim, xasib soldim, pishiriq pishirdim, shashlik qildim. Go'sht qayerdan olding? Molxonadan. Voy xona voy qilsan u. Qorayni o'chir. Voy odo bugur. Voy odo bugur. Voy qirshining naqi yelyor. Shuncha ovqat yeymanmi ya? Voy qurib ketsin ey. Voy somsa ham qitdi ya. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Oyim bu yoqdalar. Voy, opa. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Kel, tez kel. Mehmon kutyapsizmi? Juda ham yaxshi. Voy, opa, nima balo kiyib oldingiz? Anu hamma kiyimlarimni yuvib qo'yibdi. Qop. Qop kiydim. Voy, o'lay. Shuncha ovqat qilganini qara. Voy. Doim narsam yo'q deb nolirdingiz. Ha, yo'dam bor qilib shuncha narsa pishiribdi. Baraka topsin. Opa. Qorasi o'lsin. Qoraginasi o'lsin. Qara shuncha narsa pishirganini. Voy, to'y ketdim. Oyjon, manti tayyor. Olib kelaveraymi? Manti? 2 qasqon manti ham pishirdim. Ishtayapsanmi? Olib kel. Shuncha narsa borligini bilganimda chopi, sizga bir to'g'ri qovomanti olib kelmagan bo'lardim. Ha, yaxshi ko'rasiz, opa, issiqini bitta oling. Mashina bo'ldim. Hop. Mamla qara. Bo'ldi qiling, opa. Bo'xib qolasiz, opajon. Voy, bo'ldi, bo'ldi qiling, qo'yib qo'ying, shuni opa, bo'lib qolasiz. Vol bo'ladi. Voy, majes qochib qoladi, opa. Tuba qildim, vol bo'ladi dedim-u. Voy, vol bo'lmaydi, qo'shlarga tarqatib yuboramiz. Voy, nima qo'shlarga berar ekansan? Bera olmagan, gapirishni qara. Voy, opa, ziqnalik qilmang, buni hammasini bir kunda yeb tugata olmaysiz. Qali, 2 qasqon manti bor, opa. Yeyman hammasini. Voy. Voy, buningcha odam emas. Voy, opa, sizga uni odam deb kim aytdi? U kelin, kelin, opa. Voy, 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 hay, hay, opa,
Hay opa! Voy! Hay! Malomat! Opa! Voy! Holi! Kiyimlerim mi ol? Hop! Hop! Hay! Başım canına haber yaptır. Voy opa! Yolum da kıyınalım kamasın. Havatıramayın, özüm haber olamayın. Oy canım, bizler ne taşlayıp kayaklar gidip yapsız. Voy opa! Koşar! O'lganiga ketyapman. Xavotirom aylar, oyiz bo'lib qolganlar, oshqozonlarni tez yuvib qaytaramiz. Qani yuringlar, tezroq. Voy, qaytarkansiz, opa, hozir qaytarkansiz. Hop, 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 hop. Voy, xavotirom aylar, ovqat pishiray. O'char, yemaydilar, yemaydilar ovqat. Voy, ay opa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi opa? Keliningiz sizni bir ham sog'indiki. Tur o'rningdan. Tur. Yaxshi bo'lib qoldingizmi opa? O'zing tuzumisan? Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Men bora qolay opa. Biror gap bo'lsa, o'zingizlar hal qilib olarsizlar. Ey, voy xudoga shukr. Yaxshimisiz, oyijon? Sen meni ajalimdan 5 kun oldin o'ldirmoqchimisan? Ha? Yo'q. Yo, sen odamni ko'ngil ola olmaydigan beparosatsan, bilasanmi? Xo'p. Hep bor, ko'zimga ko'rinma. Oy, padaringa million millat. Ertalab tog'osi qoraginayni uchirmasanmi? Voy mayli. O'g'lim o'g'li bilan xotinanikda million yil qolib ketsa ham mayli. Qanday yotibsiz, oyijon? Ahvolingiz tuzukmi? Iloyo, ilovonda qaysi kelin qaynonasidan yarim kechada xabar olsa, uyqusizlik kasaliga duchor bo'lsa, omin, Alloh akbar. Aytganingiz kelsin, oyijon. Qani, yo'qol uyimdan. Ma, shahargacha yetib olasan. Oyijon, kechira qoling. Xo'p. Jon, oyijon. Kechira qoling. Endi o'lsangiz ham sizdan hol ahvol so'ramayman. Nima? Ho, qaytib bostaniga qadam bosmagin. Jon, oyijon. Erim girma deysiz. Nima deyshi o'zim bilaman. He, qorang o'chsin. Bor dab bo'l. Dab bo'l dedim. Ha, ket, ket degandan keyin ketadi-da. O'chir qorangni. Hep başına yakılsın. Thank you.
kelin dasturi jazolanuvchi qaynona tomonidan tan olinmadi. Programma inqirozga yuz tutdi. Ma'lumot Akmal XXM sistemasi bo'yicha ikkinchi bosqichga o'tishga tayyor. Sistema ayyor kelin programmasi bo'yicha harakatlanishga o'tadi. Bitirleme. Ya o zihni açar. Assalamu aleyküm. Yakşı mısınız? Assalamu aleyküm. Ve aleyküm. İsmiyiz değil mi? Malumat. Meneke kurban. Bu Tojxon ayanı karındaşı mısınız? Kurban, nazik ayımçalar üçün nafakat canını, hatta malını ham kurban kıladigen romantik sarguzaşlar işkibazı, gırt tavakkelçi, kışlak fukarası, hatınını koparligiden naligeni naligen, mafhum ve düşünersiz subyekt, qo'shnisini kelini bo'lishimga qaramay menga ham ko'z suzyapti. Ha. Ha. Shaharlimisiz? Ha. Yaxshi. Husni jamolingiz odamni lol qoldiradi. Malohat. Rahmat. Aqlsiz bo'lsangiz ham chakkimassiz. Malohat xon. Anu Hoshimjonim yaxshi bo'la, zo'r bo'la. Lekin bilasizmi? Mana shu sigirni sotib rozi bo'lsangiz, ikkalamiz birga Yaltaga borib aylanib kelardik. Dam olishganmi? Ha? O'ylab ko'raman. Rozimisiz? O'ylab ko'raman dedim-ku. Voy ey. O'ylab ko'ring. Iltimos o'ylab ko'ring. Xo'p. Gap yo'q. Ha, qad qomating danay. O'zbekiston gidrometeorologiya xizmati markazidan xabar berishlaricha, shu kecha kunduzi mamlakatimizda havo o'zgarib tursa-da, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shartta sekundiga 7-12 metr tezlikda shamol esadi. Kechasi 5-10, kunduzi 23-28, shimol va janubiy hududlarda kechasi 7-12, kunduzi 25-30 issiq bo'ladi. Toshkentda havo bunchalar go'zalsiz. Nima? Assalomu alaykum. Assalom. Nima? Men siz zerikib qolmadingizmi? Qolva boshmagim. Voy bezbet o'lguray. Nimaga qaytib kelding? Bor chiq uyimdan. Bor. Chiq. Men sizni hech kimga bermayman. Men sizni tashlab hech qayerga ketmayman. Mana shu yerda qolaman. O'zimni qaynona jonim. Bunaqa hunarlaring ham bormi? Nari tur. Hunarlarim juda ham ko'p. O'zma qo'yib qo'yay. Yo'q, qo'yma kerak emas. Qana. Voy meni asalim. Voy. Qo'shlaringiz kamon bo'lib ketibdi-ya. Voy, namuncha uyalasiz. Asalim. Qaynona jon, qaynona.
o'zingizdan o'rgilay. Menga bergan nonu osh tuzingizdan aylanay. Goh xafasiz goh shodon kulishingizdan aylanay. Yelib yugurib sizni xizmatingizda bo'lay. Qaynab qaynab toshsangiz sovutqichingiz bo'lay. Sizni deb mendan kechsa o'g'lingizdan o'rgilay. Onamni tashlab keldim, otamni tashlab keldim. Osh yonimdan men kechib ko'zimni yoshlab keldim. Baxtim shu uyda zora bormi deb qildim nola. Xizmatingizni qilay temirdan bir bog' boylay. Hay hay. Voy o'zimni beparosat kelinimdan. Qani menga berchi. Mana bunday qilib. Ana. Ana shuna qilib suradi. Ana. Supurgandan hamchi? Bironta ham axlat qolmasligi kerak. Ana ko'rdingmi? Ana shuna qilib suradi. Ko'rdingmi? Ha sen bechora qayoqdan ham bilasan, shaharda o'sgan bo'lsang, birov o'rgatibdimi senga? Ana. Ana. Mana shunaqa. Orqada qolib ketdi oyijon. A. Orqada qoldi. Bu yog'ini bu yoqqa qarab supuramiz. Qani, ana shunaqa. Ana, ko'rdingmi? Ana shunaqa qilib sekin o'rganaverasan. Ana. Ana. Voy, xormasinlar, xormasinlar. Ovqatga unnavordingizmi? Ah. Voy. Uchona ovqati juda boshqacha bo'ladi-da. Oyjon, mana buni archib bering, asalim. Ha, xo'p. Hozirda xo'p bo'ladi. Juda kesib tashlamagin-da. Buni mamna qilib, sekin yupqa qilib artadi. Mundoq qarasam oyjon, qishloqdagi eng go'zal, eng shirin, eng lobar, eng dilbar ayol o'zingiz ekansiz oyjon. Asta gapirma. Yoshligimda hamchi ortimdan yurganlarni son sanog'i bo'lmagan. Lekin cholim rahmatli 16 yoshimda shappa uylamaganlar. Nomuncha erta. Boshqasi olib ketib qolmasin deb qo'rqqanlarda. Asalim mana. Oyjon, mana bularni ham o'zingiz archib bera qoling. Shunaqa chiroyli chiqyapti-ki sizga. Hozir. Oyjon. Ha. Meni qayda bormaysiz-a? Voy, ko'ngling to'q bo'lsin. Sendagi kelinni haydaydigan ahmo yo'q. Ha, hamma ishni eplar ekansan. Uchar ekansan, lekin uchar. Voy, meni asalim. Qurbon aka? Ha? Voy qurbon aka. Tushing bu yerga. Qaynona jon, qaynona, o'zingizdan aylanay. Menga yoqqan qoshu ko'z, yuzingizdan aylanay. Ha? Qaynona jon, qaynona. Bo'ltes. Yana olib kel. Xo'p. Tursin ham. O'tiraverasan. Yanang o'xshamay ket. Bo'l tez-tez dedim. Ko'proq olib kel, aravaga ortib kel. Buncha pishilaysan? Qani pishillaganim? Ana hozir ham pishilyapsan-ku. Qo'ying dadasi, undan ko'ra yordamlashib yuboring. Madaniyat yo'q. Tavba, yordam berilmiş.
Hey! Tur! Aylan! Aylan! Uyakamaz! Uf! Aylan, aylan, aylan! Uf! Bıçaklayman desem, bilmem onda. Opey desem, bir patinceden kolç mıydı? Ne madır dediniz mi? Değil nasıl degenim yok. Tır, kastımımı apçık. Ne maklası onu? Minem bir madeniyetli adamlar kokşa bir eylem kileyi. O'zi chi? Shaharlik qiz kelgandan beri ancha o'zgarib qolgansiz. Yo'q. Uyim buzilsa men ham qarab o'tirmayman. Chiqib Tojixon opamga aytib beraman. U menga qarab, bor kostyumni olib chiq dedim. Bildiz. Xo'p. Kostyumingizni xudo bexudoga kiyavermang dadasi. Kir bo'lib qolmasin, o'zi bitta. Bitta chiziqli bo'lsin, tez olib kel. Xo'p. Munis. Ho Munis. Bekle ki. Munis, tuzum sa. Munis. O'zingiz misiz? Qalaysan? Men keldim. Yaxshi yuribsanmi jonim? Seni juda ham sog'inib ketdim. Ha? Nima bo'ldi? Gapirsang-chi? Ko'rdik. O'sha yog'otingizni ko'rdik. Voy. Munis, yig'lamak, ha? Bo'ldi, o'ylama. O'ylamagin dedim. Ey, o'chir ovozingni. Bu sen o'ylagan narsa emas. Tushunyapsanmi? U-chi? U meni xotinim emas, men unga uylanganim yo'q. Tushunding? Menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Voy voy, nima qilaman aldab, nima qilaman aldab, etka? Ha? Qo'y endi, yig'lamagin. Voy olmasam. Hozir. Munis. Munis. Bolam qalay? Ha? Yaxshimi? Yuribdimi? Buchi-buchi-buchi qilib yuribdimi? Ha? To'poloq qilyaptimi? Rosa to'polonchi. Rosa qiynalib qopsan-da. Mayli, ozgina chidagin. Nega mana qo'yni kiyib oldingiz? A? Qayerdan olisiz? Qo'y ver, jinoxonada berishdi. Eng asosiysi-chi? Eng asosiysi. Ay! Ay! Hatta bek yo'qsa lekin bojon. Ha? Ne kızımı başına alatır yapsana? Ben özüm hatunum ki. Şakarlı oyum çeke öyle havalı. Munis. Yine beni kızımı başına alatır yapsana. Koy seç sayı oğuz oğuz. Bir uğraman. Bir uğraman. Oy buldu kılın. Munis. Mençe. Ben yüde bu miyim ben. Ben cini hale de bulamam. Hop mu? Yuhal. Oye. Yuhal. Koy seç. Bop ki hayır. Horan göçsün. Ben de hala duramayayım. Bop ki hayır. Yuhal. Nuskayın kursun seni. Munis oğlumuz gelişlep karar gel. Yuhal dedim senge. Shaharlik qiz kelgandan beri xo'jayinim ancha o'zgarib qolganlar. Ertalabdan kechgacha tinchlik yo'q dastlarida. Meni figuram somon tiqilgan qopga o'xsharmish. Malomatxonning figurasi super figuramish. O'tirsam oppoqsan, tursam so'poqsan deganlari degan. Yaqinda molimizni sotib dam olishga ketisharmish. Malomat xonam, o'ylab ko'raman qurbon aka. Siz ham chakkimasiz, debdilar. Endi nima qilaman, opajon? Bu malomat hamma ishni uddasidan chiqarkan u, ha?
Kechir qoling. Assalom. Jona jona. O'g'limga o'ynash tutingan xotini kerak yo'q. Bor jona. Shartda boshqasiga tegib ketaman. Armonda qolasiz. Voy kasofating o'zing bilan keta qolsin. Bor, yo'rg'ala. Yo'rg'ala, bor. Hayır. Shirinam. Dabbol. Shakarim. Ayyor kelin dasturi jazolanuvchi qaynona tomonidan mutlaqo qabul qilinmadi. Programma halokatga yuz tutdi. Malomat Akmal XXM sistemasining so'nggi zambarak bosqichi zolim kelinga aylanadi. Hayronman. Odamlarga nima kerak o'zi? Odam bo'lsam bo'lamanu, ammo kelin bo'lishni o'ylab ko'rish kerak ekan. Sistema chalg'idi. Diqqat, diqqat. So'nggi bosqich. Ma'lumot. Zolim kelin programmasi bo'yicha harakatlanishga tayyor. Assalomu alaykum. Malohatxon. Malomat. Men ismim Malomat. Ya, bizga farq yo'q, Malohatxon. Nima? Ko'zingiz nega buncha ko'm-ko'k? A? Haligi sigir sotib pulni tayyorlab qo'ydim. Endi ketsak ham bo'laveradi. Bunga sira hojat yo'q. Bu sizning hayotingiz uchun xavfli. Siz bu fikringizdan qayting. Tojxon opani aytyapsizmi? Men siz uchun hamma xavfga tayyorman. Bilasiz-ku. Malohatxon. Bu siz uchun xavfli. Xavfli. Aytdim-u, siz uchun hamma narsaga tayyorman. Malohatxon. Mana buni sotib oldini do'konidan sotib oldim. Bu sizga. Siz erkaklarning yuragi lattadan bo'lmay o'lsin. Malohatxon, haqiqiysi ichimda o'rgilay. Ishonmayapsizmi? Yaltaga borsak ko'rasiz. Yoki xotinimdan qo'rqyapsizmi? Undan qo'rqmang. Xotinim pahlavondek savlatli bo'lgani bilan sigirimizga o'xshagan juda yuvosh. Hali ham o'tiribsizmi shun kampir? Ya? Kim kampir? Nimaga qaytib kelding, Bezbet? Kema demaganmidim senga? Boring hayvonlarga qarang. Menga aytyapsanmi? Sizdan boshqa kim bor bu yerda? Hoziroq ishga tushing, o'shqirmay. Agar aytganimni qilmasangiz, sizdan xamir qorib, non rostlab, chaqishlab qo'yaman. Ushlay mana buni. Uchiring ovozingizni. Buzilgan patifon. Qachongacha ishlamay yeb ichib yotasiz? Ish yoqmas. Siz bu hayotni xaliyava deb o'yladingizmi? Mana bu qovoq boshingizni ishlating. Agar aytganimni qilmasangiz, oyog'ingiz tagidan yer yonib, boshingizdan dol yog'adi. Oy, mayli, lekin sekiro, qo'shilib eshitmasin. Eshitishlari. Mahallaga chiqib hamma aybingizni aytaman. Prokurorga ariza yozaman. Militsiyaga chiqib, shantaj uyushtirib, o'g'lingizni qamataman. O'g'limmi? O'g'limi nima gunohi bor? Gunohi bo'lishi shart emas. O'g'lingiz nasha chekadi. Nasha sotadi. Chekanidan jinni bo'lib qolgan deyman. Voy bo'lagida. Qaynonam esa o'g'irlikka chorlagandi. Bormadim deyman. Tushundingizmi? Keyin nima bo'ladi? Sizni qamashadi. O'g'lingizni ham qamashadi. Hovli esa
menga qoladi. Hovli. Xo'sh, gapingiz bormi? Yo'q. Tez ishga tushing. Hop. Molxona chapda. Hop. Eshik qulf. Ovora bo'lmang. Bo'la qoling, ishga tushing. Padaringalar chaqirli. Nima deb to'ng'ilayapsiz? Yo'han u sigirni shahardan olib kelganmiz. Moragan. Sizga malol kelmasin, deyapman-da. Shundoq bo'lsin, kampir sho. Hop. Pishirigina bo'lsin. Ne. Qayoqqa dadasi? Bolalarni ehtiyot qil. Ularga yaxshilab qara. Men ketdim. Loychi, loy nima bo'ladi? Hamma yo'q loy. Ro'zg'or o'ylasangiz bo'lardi. Ro'zg'or? G'or. U hech qachon to'lmaydi. To'xta. Dadas qo'ydi. Hamma yo'q loy. Men seni yaxshi, yomon gaplaringga chidadim. Roziman. Sen ham rozi bo'l. Dadasi, qo'ying shu ishlaringizni. Yana bir balon boshlab yurmang. Bo'ldi, tamam. Dadasi, qayting. Qo'ysang-chi. Assalomu alaykum, tashqari opa, yaxshimisiz? Salomatsiz? Ketayotdim. Yaxshi. Malohat. Malohat. Bu yerga keling. Yalda qo'ynimda. Ketdik. Hay Jonathan. Sizga nima kerak? Mijira qursa salani. Bilasizmi? Hamma narsa tayyor. Yuring bu yerdan ketaylik jonim, Malohatxon. Bu oilangiz uchun xavfli. Mayli xavfli bo'lsa ham, sizni deb hamma narsadan kechdim. Bu oilangiz uchun xavfli. Ketmasak bo'lmaydi. Men siz uchun qurbon bo'laman. Bu hayotingiz uchun xavfli. Yo'q demang, iltimos. Oy, dadamga nima bo'ldi? Dadangni bizni tashlab ketishga ko'zi qiymadi. Nega yarim tunda surna ichalyapsiz? Qani surna ichalganim, qizim? Короче, ovozingizni o'chiring, kampirsho. Hop. Qizim, bizni nima istaysiz? 10 kundan beri xonadonimizni do'zaxga aylantirdingiz. O'chiring. Hop. Itim qayerga yo'qolgani xudoga ayon. Itingizni karslab ketdi. Endi meni ham yo'qolishimni istaysizmi? O'chiring. Bir qartaga odam bo'lsam, xudodan qo'rqing, aylanib ketay, xudodan qo'rqing.
Hamma ayıp o'zimda. Gulda kelinim haydab o'tirib mana 10 kunda xudodan qaytdi. Unda nega uni haydadingiz? Qarichilik qursin. Qarigandan keyin joning shirin bo'lib qolar ekan. Hayot ko'zingga yana yo'q qoldi. Sher Haydar aka, nimalar bo'lyapti? Hasrat qilay desak, boshingda ota-onang yo'q. Egach singillar o'zi bilan o'zi ovora. Oxirgi kunlarda negadir shirin so'zi gadosi bo'lib, alamimni kelinimdan olibman. Sher Haydar aka, unisla unaqa yomon emas. Unga ham qiyin. Shu bechoraning ham hayotini zaharga aylantirib mana. Voy peshonagina qursin-a. Voy, astagfirullah. Tavba qildim. Voy bo'lmasa, tavba qildim, astagfirullah. Tavba qildim, tavba. Hay astagfirullah. Tavba qildim. Xudoyim, o'zing kechir. Parvardigor, o'zing kechir. O'zing kechir. Ey Xudoyim, Sher Haydar aka. Voy. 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 U yerda nima qilib o'tiribsiz? A? Sizni hasratlaringizdan bekinib o'tiribman. Unaqa qo'rqitmang. Yuzingizni ochib yuring. Ochuv chehraga nima yetsin? Xo'p. Voy. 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 Oy. Kızım. Hey, o'r geldim sizdagi qaynonadan. Yana bir marta bu uyga qadam bossangiz, oyog'ingizni urib sindiraman. O'g'lingizni qamatib, uyingizga o't qo'yaman. Tushundingizmi? Tushundim, lekin sekinroq qo'shilib eshitmasin. Eshita, eshitaversin. Ularni ham uyiga o't qo'yib, xona vayronu kafanga do'qlama. Yo'q, yo'q, unaqa qilmang. Tushunarlimi? Nega turibsiz? Jo'nang. Qoringizni o'chiring bu yerdan. Ketaman, traktor. Egasi bormi yo'qmi? Hay, bu bolaning egasi bormi yo'qmi? Ha? Voy, assalomu alaykum ajon. Bolani ham ko'chaga tashlab ketadimi? Ishtonini olgani kirgandi. Ha, men o'sha bolani. Yaxshimisiz ajon? Xudoga shukr. Uy yumushlari qiynab qo'ymadimi? Qanaqa uy yumushlari? Voy, tavba qildim be. Uyimda tovonidan o't chaqnaydigan kelinim bo'lsa, hamma yumushlardan qutuldim. Meni qo'llarimni bo'shatib qo'ydi aylanib ketay. Ey qara. Nimaga yig'layverasan? Ha? Nima? O'g'limni yaxshi ko'rasanmi? Chaqirli kelinni haydab yuboraymi?
Mali oyijon. Mayli. Seni ham sazang o'lmasin. Lekin bilib qo'y. Seni deb shunda shaharli zo'r keldimni haydab yuboraman. Bilasan bu meni nima qildi? Kartochkalarni o'zimga arttirdi. Olimga supurgini berib, hamma yoni supurdi. Xudo! Voy, qandoq kunlarga bo'lmadim-a? Jelayni qo'limga tutqazadi. Borib suv olib kelaman. Voy, mollarga har kun yem qashay beraman. Sigir sog'aman. Kechasi har soatda uyg'otadi. Ko'chalarni ham juvasam supuraman. Tinchlikmi? Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Gapirsanglar-chi? Yarashmadik bo'lam. Shunga shunchami bo'ldi, yaxshi yarashyapsiz. Yana nimaga yig'layapsiz? Sizlarga yo'q. Bo'ldi, yig'lamang. Qo'yinglar. Bo'ldi, endi yig'lamasanglar-chi? Ne bo'ldi qilinglar, e? Ha, yarashdilar-ku. Mana oshga masalliq olib keldim. Qani, yarash osh qiling-chi bir. Xo'p, bo'ladi. Inson yer yuzida yaratilgan jonzotlar ichida eng ongli mavjudotdir. Yaratuvchi, idrok etuvchi yuksak tuyg'ular egasi. Inson mo'jiza. U ko'rish va yemirish qudratiga ega. U sevadi va nafratlanadi. Ikki dunyoga arzigulik savob ish qilding, qizim. Rahmat senga. Siz va'dangizni unutdingiz, mijoz. Qanaqa va'da? Malomat odam bo'lishi kerak. Ha. qizim, shuncha yil yashab men odam bo'ldimmi, yo'qmi bilmayman-u. Senga yo'l bo'lsin. Baribir malomat odam bo'lishi kerak. Shunaqami? O'zi yaratgan narsaga osonlikcha qul ham bo'la oladi. Inson tafakkuri meni yaratdi. Malomat ham odam bo'ladi. Meni onam rahmatlik bolaligimda qachon odam bo'lasan deb mana shunaqangi qipchim bilan savalardilar. Balki o'zing aytarsan menga, a? Odam bo'ldingmi, yo'qmi, a? Aytarsan o'zing. Ay, nima qilyapsiz? Qani ayt. Malomat odam bo'lishi kerak. Odam bo'lmoqchi malomat odam bo'lishi kerak. Mana senga. Odam bo'lsam ham kelin bo'lmayman. Nafasingni yel olsin. Kelin bo'lishni nima qilaman? Bo'lmang. Sen yaxshi bo'lsang, ursangiz hech qachon kelin bo'lmayman.